Endi biz davom etamiz. Kart hidimizga, ya'ni kartamizni hidi qismiga imageimizni yasab oldik. Bizni qisqartirdik kartamiz tepa bosh qismiga. Endi body qismiga, ya'ni tana qismiga nima yozamiz? Ana qismiga biz master.html ga o'tib, mana bu kart hidir yopib boramiz, klassini. Buni bosib bosinglar, yopiladi. Bossangiz ochiladi. Yopib boramiz va shuning tagiga enter div ochamiz, div class, div class, card body va card body ni ham ochib ichiga buni ham bir tekst yozib yuborsak bo'ladi. Misol uchun sarlaha yozib yuboraylik, oldin sarlahasi h h bir ishlata qolaylik va h1 ga Asus laptop kardimiz sarlahasi. Sarlaha deganda mana bu title tushunmaydi. Shunchaki sarlaha. Ya'ni mavzuimiz blog har bir misol uchun sahifalarda saytlarni ma'noda bu ham kart. Bu ham boshqacharoq dizaynga ega kart, ya'ni rasm, muzaqotgan narsa. Keyin mana tana qismida blogimiz sarlahasi bo'ladi va bu yerda tekst lori, tekst ham bo'ladi. Bosh blog bo'lmaydi. Bu boshqa saytda. Misol uchun keltirdim sizlarga. Mana chiqarildi ko'rdinglar. Endi bu matnimiz shu blogimiz sarlahasi bo'ladi. Title tushunmaydi, ya'ni veb sahifamiz sarlahasi deb. Hop, ketidan H3 da lorem 20 talik. Lorem tekstini 20 talik so'zini olamiz. Mana lorem rem lorem 20 qilsak yoki lorem 5 qilsak chiqarmaymiz. 5 ta so'zdan iborat lorem tekstini chiqarib beradi. Biz 20 talik qilsak yetsa kerak. Yetadi. Xo'sh. Buni ham pastga tushirib yuboraman. Vizini qisqartirsak yetar ekan. Unda oldin kartimizni o'ziga, ya'ni kartamiz va ota tagimizga, kartga background color berishimiz kerak ekan orqasida ajratib turish uchun, ya'ni body qismida ham colordan, aqua colordan. Buning uchun bizga xohlagan joylardan pastdan yozsangiz bo'ladi, men tepadan yozishimni qurib ko'raman shu joydan 15-inchi qatorda. Kart.kart klassini nomiga yozamiz, klass nomi kart. Bunga background, ya'ni elementni orqa rangi background color. Va bunga xo'sh, nima bo'lsa ekan? Light gray. Light gray. Yaxshi chiqsa kerak. Light gray bersak, maqbul. Va bunga ham yuz berib yuborishimiz kerak ekan kart. Xo'sh. 160. Nomini o'chirib turamiz. Kart image. Xo'p, biz kart o'zini kart klassini o'chirdik, chunki background qo'lga berganda cho'zilib ketdi endi. Bizni 50% qilamiz. Xo'sh. 20. 20 qilsak, bo'lmasa juda kichkina bo'lib ketdi. Va height bor, ya'ni pastga surish, kesish desak bo'ladi. Pastga hajm 50% beramiz. Yo'q, kerak emas bizga. Biz faqat hajmini vizual orqali qilishimiz kerak. Vizual orqali qilsak 23% yetar ekan bizga. Kartimizga viz berishimiz kerak. Hajmini 23% qilamiz. 23%. Xo'p, 23% berib oldik. Endi rasmimizni vizini o'zgartirishimiz kerak. Bu ham o'zgarib ketdi. Kart hidir ichida bizga 60 bergan ekanmiz. Buni 80 qilib ko'ramiz. 80 yo'q, yetmaydi.
100% verse yine Erman Polak'a girdi. 100%. İmajımızı 100% koyamaz. Bitti yine vardı. Kötü hazırladı. İmajı 100% benim yaptı. Leşpiyetten hazırım. Kapki muzaki 23% bunu 100% bölümünü. İmajı verişimiz gerekir. Kapki de çilek. 100% bölümümüz. Hemen joylaştı. İndi. Asus laptop sözünü. Ne? Bana bu joydayı. Sallahamızı, blogumuz sallahasın. Bu şu kartımız sallahasını. Rengini uzgartışımız gerekir. Rengi olsun. Kore olur. Yani aslında font family buna. Ki sal pişirtiriş gireyim aga sal kodlaştırayız bunun kitiden nokta kat vadi vadi h 1 ve cinyede kapsam açarız ve bunun yem font size şriftimiz kod tekçiydi 25 piksel yaramız 25 piksel versek Ne? Ne? Patlı kit. Hoş. Bize 25 nasıl 25 piksel namını tasarruf yaptı yani kaçıdır joyda bize tasarruf yaptı kaçıdır joyda çünkü dünya hem bir id yok ki class 1 oranız id yok class 1 oranız classınız ne olur kart title bo'ladi. Ya'ni mana shu yozib ketayotganingizda bir joyda bir xil taglay bir xil ko'rinishda taglay yozsangiz, bir-biriga xalaqit berib, bir-biriga ham har xil propertylar ishlamay qolishi mumkin. Shuning uchun biz class berdi ichimizga va bunga klassimizni yozamiz. Kart kart title. Kartimizni title'ı ve hoş kattadır hata git oldu bence bize beş ring bize bunge 50 piksel berib keyin bunga h3 ga font size'ni 10 piksel qoraygan bo'lsa, ha, endi ishlab ketdi. Shunaq qilamiz. Klass ham uni kerak yo'q bizaga. Shuning uchun mana mana shunaqa holatlarda muammo yechim topish deb plus ham o'rganildi. Mana editor o'zida qilganda mana javob topa olmadi. Shuning uchun biz bunga H bir bo'lsa, bunga 40 piksel beri 50 emas, 40 bera qoldik. Keyin card body card body yerkul H5 ga 40 piksel bo'lsa, font size'ni 20 piksel qiladi. 20 piksel kabi. 20 piksel. Sahifamizga kelib boramiz. Mana endi normal holatga keldi. H5 kimdan uzr, H3. Kichirayli. Misol uchun 20 ni 10 qilgan bo'lsa kichirib ketdi. Mana 20 ni olmadi ekan. Endi Asus laptop so'zini shriftini turini o'zgartiramiz. Font family beramiz. Buning uchun ko'rib o'tganimizdek font family sans serif beramiz.
زي معقول معلم چه معلم یه تصف کیچی معلم چه دی برخ کیت نیاز گرفت شوم میگه آنها هستن که از یاس کیتی تصف قیمیه بذار هیچ برم زیاد سان سری شریف تون نوشیم سکیده فونت فامیلی سان سریف و بونجه فونت فامیلی باشقا چرا شریف تون نوشیم خب qanaqa ekan qanaqa shriftli turlar bor ekan mana buni bersak times new romanni bersak boshqacharoq chiqadi endi kartamiz mana hozir yopishib turibdi endi bir devorlari padding degan narsa bor elementni ichiga siqib beradi tashqarisidan joy qoldirib beradi ya'ni qanaqa masalan uchun mana kart kart demak padding yozadigan bo'lsam margin elementni surisa ya'ni chapdan undan joy tashlab padding esa shu chapdan yoki tepadan ichiga siqib beradi. Bunga misol paddingimiz 20 piksel bo'lsa mana to'rttala tarafdan tashlab berdi topdan bottomdan left rightdan leftdan chapdan tepa past va chapdan tashlab berdi va marginga o'xshab buni ham alohida padding top ishlatsa bo'ladi padding left padding right padding top va padding bottom dan ishlatsa bo'ladi har xil bizga paddingni o'zi qulayroq 20 piksel bersak normal holatda chiqarib berar ekan mana kartimizga padding 20 piksel berishimiz kerak ekan ichiga siqib berish kerak ekan kartimizni ichiga siqamiz buning uchun padding yozamiz padding 20 piksel yasab oldik mana ichiga siqib berdi sal pastroq uchirsak yaxshiroq ko'rinar ekan hop endi mana bu so'zlarimiz juda yopishib turibdi endi buni yopishib turganini orasini sal ochish uchun bu h3imizga olib boramiz bunga ham stil yozib tekshirib ko'ramiz letter letter spacing degan narsa bor property bor ya'ni har bir tekstni orasida joy qoldirib tashlab ketadi ya'ni yopishib turgan tekstlardan yopishib turibdiku shuni orasida sal ochib beradi biz juda ko'p bermaymiz juda ko'p bersa ochilib ketib qoladi masalan 20 piksel beradigan bo'lsak mana ochilib ketdi orasi orasidan ham letter spacing tekstlarni orasini ochish uchun ishlatiladigan property orasida joy qildiradi har bir tekst yopishib qolmasligi uchun bir biriga harflarni tekstni harflarni harflarni orasida joy qoldiramiz buning uchun yarim piksel bersak maqsadga moq bo'ladi yoki bir piksel beramiz bir piksel bo'lsa yaxshiroq ekan harflarimiz orasida joy harflarimiz bir biriga yopishib qolmasligi uchun bir piksel beramiz letter spacing bir piksel h3imizga ya'ni yana bitta propertyni o'rganib oldik CSSda h3imizga yozamiz letter spacing enter bosamiz va bir piksel berar ekanmiz harflarimizni orasini joyini ochib berish uchun yopishmaslik uchun mana ko'rdinglar endi kartimizni bu yoq tarafga yopishib qolgan shuning uchun unga ham margin berib margin left beramiz margin left bir rem o'taroq tashlaydi pikseldan ko'ra margin leftdan uch bo'lsa maqsadga moq bo'ladi uch bera qoldik yetarkan hop kartimizga yozamiz padding pastidan margin left chapdan margin tashlasin ya'ni joy tashlasin margin left necha uch albatta uch rem uch rem beramiz piksel bermagan sababi chunki kattaroq tashlaydi rem piksel bo'lib ketsa maydalashib ketib qoladi ya'ni tushunarliroq aniqroq tashlaydida bu rem kattaroq tashlaydi pikselga qaraganda hop mana uch rem tashlay berdi chap tarafdan mana hop endi qolgan ishimiz shu kartlarni uchta to'rtta qilib qo'yish buning uchun xmlga o'tamiz kart badini holatiga for edi tartibga turish uchun keyin mana bu kart turgan joyi 26 qatoriga olib borsangda mana bunaqa pastga qarab turgan strelka bor shuni bitta bossangiz yopiladi va kartimizni shundoq olib belgilab olib control c ya'ni control c kopir etib qolamiz va pastidan tushib control v control v control v bitta bossangiz stavit qilib beradi kopir etib stavit mana
pas ki çıpoyan sababı bizi harcın neşimiz geri harcın top geri harcın toptan geri versey nasak ki mafı şimdi display line block ve line block kartımız paski çubalı şimdi yani yon tarafı çürüş için bize display'i inline konuşta koşmuş gibi display inline block yani elementli ketme ket paski çubalı olsa yani nasıl bilir ne kadar kalır. Mana os yonma-yon turibdi, yani display inline block property'sini bergan sababli kartga, kartga. Va shuni display inline block o'chirib qo'ysam, meni pastga tushib qo'yaman, yopishib qoldi. Va elementlar mana shunaqa ketma-ket qator tushib qolsa, ota tegiga, ya'ni kartimiz kartimizni ota tegi bu kart. O'rab turgan tek, ya'ni o'sha joy ko'lamli to'p. Biz kart o'zi bersak, display inline block ya'ni faqat kartlar emas, balki boshqa elementlarni ham, navbar misol uchun, navbarlar ham xudo xolasi darslarimizda ko'rib chiqamiz. Ya'ni display inline block bersa, mana shunaqa bitta chizildi. Ya'ni bitta joyda joylashtirib beradi, ya'ni ketma-ket joylashtirgan bo'lsa. Biz display inline block beramiz kartimizga. Keyingi kartlarimiz copy paste qilsak, avtomatik o'zi joylab ketadi. Biz 3 ta kart qila olamiz. Buning uchun mana bu joyga kartga 19-qator pastidan 20-qator ekan display inline ya'ni bitta joyda joylashtirib bersa inline block ya'ni men 2-chi kartimga kartamda property yozib o'tirman master css da chunki biz allaqachon yozib qo'yganmiz faqat copy paste qilib qo'ysak bo'ldi. İkinci kartga yozib o'tirmasangiz bo'ladi. Xohlasangiz o'zgartirsangiz, bo'ladi. Ya'ni klassni sal boshqacharoq qilib, yoki ID berib, mana master CSSdan orqa rangi yo'q, boshqa narsalarni o'zgartirsangiz va hokazo. Mana display inline block beruvdik, shunaqa chiqdi, bitib turdi. Endi shularni copy rut qilamiz. Ctrl C yana aldan Ctrl V. Yengil oldi. Yana chiqmadi. Ha. Chiqdi 3-chi kartimiz. Mana, display inline block bergan faqat kartimizga margin to'pdan berib qo'ysak, pastda joylashgan kartlarimiz tepaga yopishib qolmaydi. Tepaga qatlay. Margin top to'pdan 2 rem tashasin. Kartimizga buni ham yozib qo'yamiz. Bilan yopib qo'ydik. Kartimiz, xo'sh, margin left pastidan margin top. Keling, mana shuni margin o'zida ishlatamiz. Margin left, margin top qilib o'tirguncha margin uchrem va uchremdan keyin probel tashlab, ya'ni uchrem bosib qo'yamiz. Uchrem. Oh, ko'p tashlab yubordi. Margin top o'zida qilganimiz ma'qul. Margin left. Uchrem. Margin top. Uchrem. Nima yunaqa berdi? Xo'sh. Deyin yana bordi, CSS kodimiz bu yoqda chiqarib bermadi, deyin yozganimiz. Browser. Margin 3 deb qo'y. Ey, H5 gibi varmız bize. H5'ki.
Margin top. Uçayım. Hoş. Hemen. Hemen şöyle. Şimdi. Şey. Şöyle. Mənim bu margin işləməyən səbəbi bizə bittə column deyil, tur klasının içində turta kartı var gəlmiz. Şunu xüsabı ki, işləməyə qoyan. Yəni, bu turta kartı bittə column deyil, tur içində bu iş gəlməz. Alaqıda, alaqıda fikisi, mən turta iki kartı uçub təşəyimə. Bittə column deyil, tur klasının içində 3-də kart mənə. Bunu yox fordan, column deyil, tur içində 3-də kart. Bunu yox formanda, column deyil, turu. Və bunu həm bir də kapir tutup qoysam, yəni 3-də kopya kartlarımız. Bunu da kapir tutup qoymaq mı? Özündə tətirlə olamı, yox forama. Qılayım bir tur. Bəli. Yəni, heç qanaqa faqat margin top bir qoysaq. Nəfşi olmasa ki, bu oldu. Heç qanaqa nəsələn kere yox, mən indi. Bugün mənə sələ bilən margin padding Keyin font family-ni ko'rib chiqdik. Letter spacing, ya'ni harflarning orasini ochish uchun. Keyin fizni ko'rdik yaxshi displayga inline block usulini ko'rib chiqdik. Ya'ni displayga hal flexlar ham bor, inline o'zi bor, none bor, har xil turlar bor. Mana shu o'rganayotganimiz davomida darslarimizni ham ko'rib ketamiz birma-bir. Padding bor, ya'ni padding ya'ni element ichi chiqish buni ham marginga o'xshab topdan, leftdan, bottomdan desak bo'lar ekan, rightdan Yəki padding-in özü də xəsəb olar ki, margin özü işlətib, yəki margin-i həm left-dən, top-dən, bottom-dən, yəki right-dən xəsəb olar ki, element-i çap-dən, tipə-dən, yəki başı cəhəndən sürüş üçün. Bugün yəki orqanlarınız şu, mənə body-gə həm bir ekran qolur, aqval web qordik, div-lərini orqanlıq istəyə bilən bugün. Div nə məyəkən div, əlbəttə, uş element-lərini sırf-sırf əcrətdir üçün, əcrətdir, çərkəş bitməsi üçün, mən Keyin o'sha sinfimizni nomini berdik, klass orqali columnni to'r va hokazo yozishni o'rgandik ichiga. Chunki har xil klass nomlarini bersak bo'ladi, va columnni to'r yoki row container desak bo'lmaydi, ya'ni har xil xotinini ichida bo'lsa bo'ladi. Keyin commentlarni ko'rib chiqdik. Xudo xohlasa, keyingi dars 5-chi darsimizda ham ko'proq amaliyot qilishga harakat qilamiz. Bugun siz bilan mana shuni ko'rib chiqdik. Yəni, kartlərin yasaşı, keyin səfər, doğalısı bundan həm zor kartlə yasa, yəni, animatizorni kartlə qılışıqa həm hərəkət qoramız. Bugünkü dərsimiz şu, şu cəhəyədə yaraqım yasayımız. Əgər dərsimiz yox qam olsa, videoyumuzgə like basıydı, əlbəttə, dislike da buna ətəşdirməyə qaldı. Səhvəmizə abunə bolıydı, dostlarıydı bilən, yaxın tanışlarınız bilən şu videonu ulaşıydı. Videolarımız yoqotgan bo'lsa, kamchiliklar bo'lsa, savollar bo'lsa, kommentlarda bemalol qoldirsangiz bo'ladi. Biz javob beramiz. Bugun darsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Keyingi 5-darsimizda ko'rishganda